Assalomu alaykum. Bolalar salomatligini mustahkamlashda sportning o'rni muhim. Sog'lom turmush tarzi targ'ibotini bolalikdan boshlash kerak. Sport yoshlarni nafaqat jismonan, balki ma'nan sog'lom voyaga yetishiga yordam beradi. Ularni ruhan tarbiyalaydi. O'zbekistonda sportni rivojlantirish davlat siyosati darajasiga ko'tarilgan. Bugungi kunda bolalar sportini rivojlantirish, respublikaning barcha hududlarida sport sog'lomlashtirish muassasalarini barpo etish yuzasidan bir qator tizimli ishlar amalga oshirib kelinmoqda. Bugungi ko'rsatuvimizga taklif etilgan mutaxassislar, mutasaddilar yordamida bolalarni sport bilan shug'ullanishga qiziqtirish, jalb etish uchun nimalar qilish kerak? Qanday omillar, vositalar yordamida bolalar sporti rivojlantirilsa maqsadga muvofiq bo'ladi kabi savollarga javob izlab, fikrlashni, bahs muhokama yuritishni maqsad qilganmiz. Bu ishda bizga ko'mak beruvchi ekspertlarimiz bilan tanishib oling. Hilola Otajonova Respublika Barkamol avlod bolalar maktabi uslubchisi. Respublika Barkamol avlod bolalar maktabi uslubchisi Jamila Boboqulova. Sanjar Bekjonov O'zbekiston Respublikasi Sport vazirligi bosh mutaxassisi. Nigora Azamatova Toshkent shahar sport boshqarmasi sport ta'lim muassasalari bilan ishlash shobasi bosh mutaxassisi. Bahodir Bahromov, Mirobod tumani 2-son sport maktabi rahbari. Xush kelibsiz studiyamizga. Sizlarni ko'rganimizdan xursandmiz. Eng avvalo, dastlab shunday savol bilan sizlarga murojaat qilsam, aynan aytingchi, bolalarning sport bilan shug'ullanishi qanchalik muhim? Sanjar aka, sizdan boshlasak. Rahmat. Avvalambor e'tibor berishimiz kerak bo'lgan masala bu O'zbekistonda aholi soni bugungi kunda jadal o'sib boryapti, lekin shu yerda aytishimiz lozimki, O'zbekiston aholisining 60%dan ziyodini yoshlar tashkil qiladi. Demak, yoshlar bugungi kunning dolzarb masalalaridan bittasi hisoblanmoqda va o'z navbatida bu yoshlar mamlakatning kelajagi, ertangi kunni belgilab beradi. Demak, mamlakatning ertangi kuni kelajagi yoshlarga bog'liq ekan, aynan yoshlarni bugungi kundagi vaqtini sarflashi yoki ularni ertaga kamol topishi uchun shart-sharoitlar va shu bilan birga aynan bugungi kunda jamiyatda kirib kelayotgan turli xil oqimlar, illatlar va hokazolardan asrash degan masala bor. Aynan bunday masalalarda eng muhim bo'lgan jihatlardan bittasi bu yoshlarni sport bilan shug'ullanishi va o'z navbatida yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish degan masala o'tadi. Chunki biz bilamizki, albatta sport yoshlarni ham ruhan, ham jismonan sog'lom bo'lib voyaga yetishida asosiy omillardan biridir. Chunki jismoniy faoliyat bilan, sport bilan shug'ullangan yosh avlod o'z navbatida ruhiy jihatdan kamol topib boradi. Unda jismoniy jihatdan sog'lomlik, ya'ni sog'lom turmush tarzi degan xususiyatlar o'z navbatida shakllanib boradiki, bu ham aynan bugungi kunda sport bilan yoshlarni ko'proq qamrab olish, yoshlarning sportdagi ulushini oshirishni va o'z navbatida aynan o'sha sog'lom turmush tarzini shakllantirishning asosiy xususiyatlaridan birini tashkil qilmoqda. Rahmat. Bahodir aka, siz sport maktabi rahbarisiz. Sizning fikringiz qanday bu borada? Albatta, bolalarni sportga jalb qilish hozirgi kunda zamon talabi ham bo'ladi. Chunki har bitta yosh albatta sport bilan shug'ullanish kerak. Eng avvalo o'ziga sog'ligi uchun kelajakda nima kasb egallashni qat'iy nazar, avvalambor sport bilan shug'ullangan yosh ham jismonan ham ruhan aytib o'tganlardek sog'lom to'g'ri fikrlash, albatta o'ylaymanki bu hayot davomida muhim omillardan biri deb hisoblayman. Yosh avlodni sport bilan shug'ullanishi juda ham muhim, chunki hozirgi kunda ularni o'qish, ish faoliyatlari asosan texnika vositalari, kompyuter va gadjetlar, ijtimoiy tarmoqlarimizda asosiy faoliyatlarni rivojlanishi ularni ijtimoiy faolligini kamaytirib qo'ymoqda. Buni oqibatida harakat faolligini sustlashishi, ya'ni har xil kam harakatlilik, ortiqcha vazn yig'ilishi, yurak sohalarida, ichki a'zo sohalarida turli xil kasalliklar bu asosiy sabab bu harakatsizlikdan. Ya'ni yoshlarimizni sport bilan shug'ullanishi bu ularni eng avvalo salomatligi. Rahmat fikrlari uchun. Hilola opa, marhamat, davom ettirishingiz mumkin. Yoshlar
sport bilan shug'ullanish va ularga sport maktablari yoki to'garaklar tashkil etish orqali bolalarni, demak, yosh avlodni albatta ularni bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil qilish va ularni sportga yo'naltirish albatta biz oldimizdagi vazifalardan hisoblanadi va sport har qanday sport yosh avlodga, o'quvchi yoshlarga har qanday sport kuch va energiya bag'ishlaydi. Shuning uchun uyqusizlik yoki bo'lmasa o'sha gadjetlardan ajrala olmaslik yoki bo'lmasa injiqlik, qaysarlik bularni hammasini o'sha bolalarni, o'quvchi yoshlarni sportga yo'naltirib, albatta to'g'ri sportga yo'naltirib, jismoniy tarbiya bilan shug'ullantirsak, albatta bu maqsadga muvofiq bo'ladi. Bolalarimizning ruhiyatiga ijobiy tarzda ta'sir etadi. Marhamat, Jamilaxon. Bizda Barkamol avlod bolalar maktabida 7 yo'nalishda 79 nomdagi to'garaklarimiz mavjud. Va bunda albatta sport yo'nalishi ham bor bizda. Sport yo'nalishida bizda 27 mingdan ziyod o'quvchi yoshlar tahsil oladi. Biz yanada ularni kengaytirish maqsadida targ'ibot tashviqot ishlarini maktablarda, mahallalarda olib bormoqdamiz. Albatta sport muhim, sog'lig'i uchun, harakati uchun va kelajagi uchun albatta ahamiyatga kasb etadi deb o'ylayman. Rahmat javob uchun. Ko'pchilik ota-onalarda shunday savol tug'iladi. Bolamni aynan qaysi sport turiga bersam foydaliroq bo'ladi va yaxshiroq bo'ladi degan savol tug'iladi. Ayting-chi, qanday qilib qaysi jihatlarga e'tibor qaratgan yaxshiroq? Men javob beraman. Marhamat. Savolga. Albatta sport turlari o'zini yo'nalishiga qarab jinsini va sportchilarni yoshiga chegara qo'yadi. Agar sport o'yinlari bilan shug'ullanadigan, ya'ni jamoaviy faol harakatdagi o'yinlar bo'ladigan bo'lsa, bunda erta yoshdagi ya'ni 4, 5, 6 yoshdan boshlash mumkin, lekin yakka kurash sportlarimiz bor, jangovar ruhdagi sportlarimiz bor. Bunda aynan bolani o'sha suyaklari o'sish pallalasida ularga og'ir yuklamalar mumkin emas. Ana bu vaqtda ularga 11 yoshdan boshlab bu sport turlariga jalb etish mumkin. Bundan tashqari egiluvchanlikni talab qiladigan sport turlarimizga erta yoshdan, ya'ni 4 yoshdan sportchilarni berish mumkin. Bugungi kunda O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2018 sonli qarorlari chiqqan. Bu qarorda sportchilarimizni yosh guruhi, ya'ni Toshkent shahrida bugungi kunda 19 ta sport maktablari faoliyat yuritadi va bunda olimpiya, non-olimpiya, paralimpiya va milliy sport turlarimiz bo'yicha sport to'garaklari malakali mutaxassislar tomonidan jalb tashkil qilingan. Aynan bu olimpiya va paralimpiya sport turlari yoki imkoniyati cheklangan sportchilarimizni ham o'sha yoshlarimizni ham hozir davlat tomonidan himoya qilib, ularga ham alohida e'tibor berilyapti. Nafaqat ularni yoshi, balki ularni qiziqishi, o'sha sport turiga layoqati, turli tanlovlar asosida, ya'ni biz seleksiya deb aytamiz sport tilida, aynan ularni sport turlariga qobiliyati, ya'ni maxsus testlar bor, aynan o'sha testlar orqali sport to'garaklariga jalb etiladi. Mirobod tumanida ham hozir sport maktabida ham para yengil atletika bo'limi mavjud. Ushbu sport maktabimizda bolalarimiz hozir mana O'zbekiston chempionatida qatnashib, yuqori o'rinlarni egallab kelishmoqda. Sizni o'zingiz sportchi sifatida aytingchi, o'sha ota-onalarga qaysi sport turiga bersam ma'qul ekan degan savolga qanday javob bergan bo'lardingiz? Albatta, bizning sport maktablariga ota-onalar keladi va bizning mana sport maktabimizda 18 ta sport turi mavjud. Shundan 14 tasi olimpiya yo'nalishidagi sport turlari. O'zimiz bolalarni antrenmentlik ko'rsatkichiga qarab biz yo'naltiramiz. Kimdir imkoniyatiga qarab, kimdirlar masalan bolalarimiz bor, sal to'lichidan kelgan. Ularni igrovoy sport turi emas, kurash sport turlariga yo'naltiramiz. Kimdirlar bo'yi baland, mana basketbol, voleybol sport turlariga shunga qarab qatnashib ko'radi, imkoniyati o'sha tortib ketsa, imkoniyatiga qarab o'sha sport turiga qarab murabbiylar o'zining ularning tashqi ko'rinishi, qiziqishi inobatga olingan holda sport turini tanlab, agar misol uchun futbolga berdik, futbol emas, unda voleybolga iqtidori borlar, voleybol sport turiga jalb qilsak, kelsan voleybol shug'ullan, san shug'ullansang shu sport turida yuqori natijaga erishish imkoniyatingiz yuqoriroq deb tavsiya beramiz. Mamlakatimizda sport davlat siyosati darajasiga ko'tarilgan. Bu birinchi masala. Ikkinchi tomondan aynan 2022 yil 11 aprelda mahallalarda ommaviy sportni rivojlantirishni yangi bosqichga olib chiqish chora-tadbirlari to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi prezidentining 201 sonli qarori qabul qilingan.
ushbu qaror bilan 5 tashabbus olimpiadasi doirasida mahallalarda istiqomat qiluvchi yoshlar o'rtasida ommaviy sport musobaqalari o'tkazilmoqda. 2022 yilda o'tkazildi, 2022 mavsumda, 2023 yilda 2 mavsumda o'tkazildi hamda 2024 yilda ham aynan ushbu mahallalarda istiqomat qiluvchi yoshlar o'rtasida ommaviy sport musobaqalari o'tkazilmoqda. Bu qaror orqali bitta narsaga joriy qilingan, u ham bo'lsa mahallada istiqomat qiluvchi yoshlar o'rtasida ommaviy sport musobaqalarini o'tkazish va shu orqali yoshlarni sport maktablariga seleksiya qilib tanlab saralab olish. Ya'ni ommaviy sport musobaqalari bu maxsus tayyorgarlikdan o'tmagan, o'sha aynan uyushmagan yoshlarni uyushtirish, birlashtirish va ularni ichida yotgan iste'dodlarni izlab topish maqsadida o'tkazilmoqda. Masalan, kimnidir qaysidir sportga iste'dodi bor yoki qandaydir talanti bor, qandaydir xususiyatlari borki, aynan o'shalarni rivojlantirish va ulardan kelgusida yaxshi bir O'zbekiston bayrog'ini balandlikka ko'taradigan sportchilarni tanlab, saralab olish maqsadida o'tkazilmoqda. Hozir Vahobiddin aytib o'tdilar, aynan qaysi yo'nalishga tanlash masalasi deganda, tanlash va saralash masalasida, seleksiya masalasida sport treneri muhim ahamiyatga egadir. Chunki o'z trener aynan o'sha boladagi xususiyatlarni ko'rib, antropometrik yoki undagi egiluvchanlik va hokazo xususiyatlardan kelib chiqqan holatda uni qaysi sport turiga yo'naltiradi. Shu jarayonda ommaviy sport musobaqalari eng asosiy birlamchi bosqich vazifasini bajarib bermoqda. Chunki ommaviy sport musobaqalarida ishtirok etgan yosh o'zida qaysi xususiyatni ko'rsatishi mumkin. Masalan, voleybolda ishtirok etyapti, lekin trener ko'ryaptiki, u aynan yengil atletikadan zo'r, yugurishdan zo'r yoki bosqan uloqtirishdan zo'r bo'lishi mumkinmi? Aynan shu kabi xususiyatlardan qarab turib, o'sha joyda u seleksiya qilib oladi. Mana aynan O'zbekistonda bugungi kunda yoshlarni sportga olib chiqishning dastlabki tizimlaridan bitta sifatida mana shu tizim amal qilmoqdaki, bu bevosita ham ota-onalariga ham o'sha yoshlarni birlashtirishga bir alohida bir urg'u beradigan mavzuga aylandi bugungi kunda. Rahmat fikrlar va to'liq ma'lumotlar uchun. Hilol opa, siz nima deysiz? Marhamat. Demak, aytib o'tildi, bolalarni necha yoshdan qanday sport turlariga demak jalb qilish mumkin. Bu albatta ota-onalarga ko'p narsa bog'liq bo'ladi, chunki ota-onalarni qiziqishi emas, o'sha bolalarni qiziqishi va ular qiziqqan o'sha sport turiga demak ularni jalb qilish maqsadga muvofiq bo'ladi, chunki ularning temperamenti, jismoniy tuzilishi, ularning xarakteri bularni inobatga olish kerak bo'ladi va sport bolaga stress emas, unga quvonch berish kerak. Shu narsani demak nazarda tutishimiz kerak va 1 yoshdan 3 yoshgacha bo'lgan bolalarni oddiy o'sha jismoniy tarbiya, o'sha 3 g'ildirakli velosiped bilan shug'ullantirish bu maqsadga muvofiq bo'ladi va 3 yoshdan 5 yoshgacha bolalarni sport turlari bilan qiziqtirish, ota-ona bilan bola shu sportga, demak, jismoniy tarbiyaga qiziqtirib yo'naltirsa, bu maqsadga muvofiq bo'ladi va 6 yoshdan 9 yoshgacha bu qizlarda suzish, raqs yoki gimnastika. Bularni demak bolalarni demak shug'ullantirishga qo'ysa bo'ladi va o'g'il bolalarda esa futbol, suzish kabi sport turlariga demak jalb qilish to'g'riroq bo'ladi va 9-12 yoshdagi bolalarga esa futbol, hokkey, voleybol kabi demak sport turlari bilan shug'ullanishga imkon yaratish kerak va bu futbol, hokkey, voleybol kabi demak sport turlari nafaqat bola uchun, balki organizm uchun, ota-ona uchun ham yaxshi va bolalarni do'stlikka bo'lgan, bolalar bilan ishlashga bo'lgan layoqatini oshiradi va o'smirlik davrida albatta bolaga qo'yib berish kerak, chunki o'smirlik davrida bola tanlay oladi. Unga qaysi sport turi demak yoqadi va qaysi biri unga quvonch keltiradi. Shu narsalarni ham inobatga olishsa, demak ota-onalar bu juda ham to'g'ri bo'lgan bo'lar. Rahmat, Hilol opa. Marhamat, Jamila opa. Yana bir fikrni bildirib o'tmoqchi edim. Albatta ota-onaning xohishi muhim. Lekin farzandni baribir pediatr ko'rigidan o'tkazgan ham ma'qul deb bilaman. Chunki ba'zi bir sport turlariga o'sha yosh bolani yoki o'sha barkamol kelayotgan, o'sib kelayotgan yosh avlodni balki sog'lig'iga to'g'ri kelmasligi mumkin. Masalan, o'sha suzish sport turi epilepsiyasi bor
nima uchun o'quvchilar uchun xavfliroq ekan. O'shani ham inobatga olgan holda albatta shifokor ko'rigidan o'tkazgan holda birgalikda maslahatlashib tanlashgani ma'qul deb bilaman. Yaxshi maslahat bo'ldi tomoshabinlarimiz uchun ham 2023 yil 28 iyulda O'zbekiston Respublikasi prezidentining mahallalarda sport infratuzilmasini rivojlantirish va sport maydonchalaridan samarali foydalanishni tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori e'lon qilindi. Mazkur hujjatda mutasaddilar uchun bir qator aniq vazifalar belgilandi. Hozirda ularning ijrosi qanday suratlarda amalga oshirilmoqda, Sanjar aka? Davlatimiz rahbarining ushbu qarorlari asosida mamlakatimizda besh tashabbus olimpiadasi doirasida o'tkazilayotgan ommaviy sport musobaqalari va uning natijalari asosida, ya'ni ommaviy sport musobaqalarida respublika final bosqichida g'olib bo'lgan jamoalarning mahallalarida aynan sport maydonchalarini qurish va ushbu sport maydonchalaridan samarali foydalanish masalalari tartibga solib berilgan va aytishimiz lozim bo'ladiki, besh tashabbus olimpiadasi doirasida o'tkazilayotgan ommaviy sport musobaqalarida bugungi kunda 2022 yilda 6.2 million nafardan ziyod bo'lgan yoshlar ishtirok etgan bo'lsa, 2023 yilda 6.4 milliondan ziyod yoshlar ishtirok etdi va aynan 5 bosqichda bu musobaqalar o'tkazilgan. Ya'ni birinchi o'sha ko'chalararo mahalla bosqichi. Faqat bu yerda e'tibor berishimiz kerakki, ko'chalararo mahalla bosqichida ushbu sport musobaqalarida ishtirok etish orqali mahalla jamoasi shakllantiriladi va shakllantirilgan mahalla jamoasi musobaqaning keyingi bosqichlarida ishtirok etadi. Tuman jamoasi emas yoki sektor jamoasi emas yoki hududiy jamoa emas. Faqatgina mahalla jamoasi ishtirok etadi. Va keyingi bosqichlar sektor bosqichi, ikkinchi bosqich hisoblanadi. Uchinchisi tuman shahar bosqichi, to'rtinchi hududiy bosqich va respublika final bosqichi beshinchi bosqich hisoblanadi. Mana shu beshta bosqichdan musobaqalar o'tkaziladi. Aytishimiz lozim bo'lgan ikkinchi bir masala, dastlab 9 ta sport turida o'tkazilgan ommaviy sport musobaqalari. Bugungi kunda 12 ta sport turiga yetdi bu. Va o'z navbatida boya ko'tarilgan masalamiz 5 tashabbus olimpiadasi hamda 5 tashabbus paralimpiadasi, ya'ni imkoniyati cheklangan yoshlar o'rtasida ham aynan bugungi kunda o'sha olimpiada doirasidagi ommaviy sport musobaqalari tashkil etilmoqda hamda o'tkazilmoqda. 2023 yilning o'zida 6.4 milliondan ziyod bo'lgan yoshlar ishtirok etgan bo'lsa, 2024 yil, ya'ni bu yilda 10 mart sanasidan start olgan ommaviy sport musobaqalarida xo'sh 6 bugun kungacha 4.9 milliondan ziyod bo'lgan yoshlar elektron ro'yxatdan o'tdi ishtirok etish uchun. Ishtirok nuqtai nazaridan 2.9 milliondan ziyod bo'lgan yoshlar ishtirok etdi. Bu degani aynan musobaqalar hali davom etmoqda va bu musobaqalar toki mart oyidan noyabr oyining oxirigacha bo'lgan davrda davom etadi. Endi uchinchi tomondan aynan qaror bilan bitta narsa keltirilgan, 5 tashabbus olimpiadasi doirasidagi ommaviy sport musobaqalarida final bosqichida g'olib bo'lgan mahalla jamoalariga sport maydonchalari. Bular asosan 3 xil tipda, ya'ni universal, streetball va street workout. 3 xil tipdagi sport maydonchalari qurib berish nazarda tutilgan va qarorda o'sha ikkinchi bitta narsa keltirilgan, sport infratuzilmasi mavjud bo'lmagan mahallalarda. Chunki bitta mahalla bu yil ham g'olib bo'lishi mumkin, keyingi yil ham g'olib bo'lishi mumkin, undan keyingi mavsumda ham g'olib bo'lishi mumkin. O'sha bitta mahalla, masalan, Yangi O'zbekiston mahallasi, boring Yangi Hayot tumanida joylashgan bo'lsa, xuddi o'sha mahallaga 10 ta maydoncha qurib berilishini ko'zda tutmaydi. Bu yerga bitta maydoncha qurib beriladi. Agar sport infratuzilmasi mavjud bo'lmasa, agar mavjud bo'ladigan bo'lsa, u yerga qurib berilmaydi. Faqatgina sport infratuzilmasi mavjud bo'lmagan mahallaga qurib beriladi. Lekin shunda ham bitta narsa borki, 2030 yilgacha O'zbekistonda 5000 ta universal streetball va workout maydonchalari qurib beriladi. Aynan qayerga? Mahallalarga qurib beriladi. Mahallalarda istiqomat qiluvchi yoshlarni sport bilan shug'ullanishi uchun imkoniyat va sharoit yaratish maqsadida qurib beriladi. Bu narsaga alohida e'tibor berish kerak, chunki ko'pchilik murojaatlarda aynan biz g'olib bo'lgandik yoki biz sovrindor bo'lgandik, nima uchun bizga
ko'rib berilmayapti yoki boshqa turli xil fikrlar bo'ladi. Qarorda bu narsa alohida keltirib o'tilgan. Aynan sport infratuzilmasi mavjud bo'lmagan mahallalar. Bu narsa muhim xususiyatni keltirib chiqaradi. Insonlar masalan murojaat qilayotgan paytida bu narsani e'tiborga olish kerak. Chunki uzoq-uzoq mahallalarda, uzoq-uzoq qishloqlarda sport infratuzilmasi mavjud bo'lmagan joylarda sport inshootlarini qurib berish yoki o'sha yerda istiqomat qilayotgan yoshlarni sportga kengroq jalb qilish maqsadida mana shunday maydonchalarni qurish bugungi kunda nihoyatda muhimdir. Shuning uchun ham aynan davlatimiz rahbari 2030-yil esa bo'lgan davrda 5000 ta sport maydonchalarini mana shunday sport maydonchalari mavjud bo'lmagan mahallalarda qurib berishni bevosita asosiy masalalardan bitta sifatida kun tartibiga ko'targanlar. Bu olimpiadasi haqiqatda har bir mahallaga kirib bordi. Chunki har bir mahalla bosqichi, keyin sektor, tuman, shahar va respublika bosqichlari. Har bir tahrirda xabaringiz bor, yoshlar yetakchilari bor. O'sha yoshlar yetakchilarining birgalikda sport maktab murabbiylari biriktirilgan har bir mahallada Mirobod tumani misolida gapiradigan bo'lsam, Mirobod tumani 39 ta mahalla mavjud. 39 ta yetakchi va 39 ta murabbiy har bir mahallaga biriktirilgan. Ularning vazifalari shu mahalla bosqichidan shahar bosqichiga chiqayotganda yoshlar yetakchilarining birgalikda jamoani mahalla jamoasi shakllantirib va yuqoriga shu keyingi olib chiqib va ular murabbiylarga ham shunaqa vazifa qo'yilganki, ular orasidan shu yaxshi iqtidorli bolalarni sport maktabiga jalb qilish seleksiya ishlarini olib borishdan iborat. Keyin mana Mirobod tumanida 22 mingdan ziyod yoshlar bo'lsa, hozirgi kunda 14 mingdan oshig'i ro'yxatdan o'tgan, shu besh tashabbus musobaqada qatnashish xohishini bildirgan yoshlarimiz. Mana hozirgi kunda aytib o'tganlaridek 8 ta sport maydonchasi shu Mirobod tumanida Abdulla Avloniy mahallasi, Chinor, Istiqlolobod yangi qo'liq mahallalariga ushbu mana aytib o'tgan sport maydonchasini qurib yoshlarimiz uchun hozir foydalanib shu maydonlarda sport maydonlari, workout maydonlarida foydalanib kelishmoqda. Hozirgi kunda Barkam avlod bolalar maktablari mahallalar bilan ham hamkorlikni yo'lga qo'ygan. Bunda mahalla binosida bo'sh turgan xonalardan bizlar tarmoq to'garaklarini tashkil etish bo'yicha hamkorlik aloqalarini o'rnatganmiz va hozirda o'z faoliyatini olib bormoqda. Endi o'quvchi yoshlarga yanada qulay bo'lishi uchun endi mahallaga ham tarmoq to'garakka chiqishlari mumkin. Bu yil sport oilasi uchun muhim yil, chunki Parijda bo'lib o'tadigan olimpiada va paralimpiya o'yinlariga hozir juda katta tayyorgarlik ishlari olib borilmoqda va bu yana ham bizga yuqori kayfiyat beradi. Ya'ni sportchilarimizni qo'llab-quvvatlash, ya'ni sport turlariga yana ham qamrovni kengaytirish bo'yicha bugungi kunda Toshkent shahri kesimida aytadigan bo'lsam, 695 nafar sport maktablarida trenerlarimiz, malakali trenerlarimiz faoliyat olib borishmoqda va 25 mingga yaqin yoshlarimiz sport to'garaklariga jalb etilgan. Bundan tashqari yana shuni qo'shimcha qilib aytishim kerakki, bugungi kunda davlatimiz rahbari va soha mutasaddilari tashabbuslari bilan sport to'garaklariga yoshlarimizni jalb etish bepul tarzda davlat budjetidan moliyalashtiriladi va bunda shug'ullanuvchilarimizga barcha to'garaklarimizda faoliyat bepul tarzda shakllantiriladi, tashkil etilgan va ota-onalarimizga va turli yosh oilalarimizga bu ko'mak vazifasini bajaradi. Bundan tashqari tashabbus 2024 doirasida ovoz berish jarayonlari 1-iyun kuni yakuniga yetdi. Bunda ya'ni sport inshootlariga ehtiyoji bo'lgan mahallalarga universal workout bo'yicha sport maydonchalari mahallalarga qurib berilishi ko'zda tutilgan va bu reja boshlangan. Rahmat javob uchun. Ta'kidlash joizki, bolalar sportini rivojlantirishda Barkamol avlod maktablari alohida o'rin tutadi. Hozirgi kunda respublikada jami 219 ta shunday maktablar faoliyat yuritmoqda. Mazkur o'quv muassasalarida 325 mingdan ortiq o'quvchilar turli to'garaklarga jalb qilingan. Shulardan 27 mingdan ziyodi jismoniy tarbiya va sport mashg'ulotlari bilan doimiy shug'ullanib kelmoqda. Studiyamizda respublika
Respublika Barkamol avlod bolalari maktabidan chaqirilgan ekspertlarimiz bor va ularga savolimiz mazkur maktablarda bolalar sportini rivojlantirish maqsadida olib borilayotgan chora-tadbirlar, yangi loyihalar haqidagi ma'lumotlar bilan munozaramizni davom ettirsak, Hilol opa marhamat. Bugungi kunda respublikamizda demak Barkamol avlod bolalar maktablari 219 tani tashkil etadi va 7 yo'nalishda 79 nomdagi to'garaklarimiz mavjud. Barkamol avlod bolalar maktablarining demak asosiy demak maqsadi bolalarni o'quvchi yoshlarni bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish va kasb hunarni boshlang'ich sirlarini demak o'rgatishdan yo'naltirishdan iborat hisoblanadi. Demak, mana shu 7 ta yo'nalishimizdan bitta yo'nalishi bu albatta jismoniy tarbiya va sport yo'nalishi hisoblanadi. 325 mingdan ortiq, demak, aytib o'tilganidek yoshlar tahsil olayotgan bo'lsa va sport yo'nalishida, demak, mingdan ortiq to'garaklarda 28 mingdan oshiq o'quvchi yoshlar, demak, qatnab shug'ullanib kelishadi va hozirgi kunda Barkamol avlod bolalar maktablarida mana shu sport yo'nalishida, jismoniy tarbiya yo'nalishida sog'lom turmush tarzini targ'ib etish maqsadida juda ham katta ishlar amalga oshirilmoqda. Shulardan biri, demak, Barkamol avlod respublika bolalar maktabi hamda karate-do federatsiyasi bilan demak hamkorlik memorandumi imzolandi va bunda albatta bu foydali bo'ladi o'quvchi yoshlarimizga hamda pedagog xodimlarga ham, chunki mana shu federatsiyadagi demak malakali demak trenerlar, ustozlar tajriba almashib, demak bizdagi to'garak rahbarlari bilan bu ham albatta o'zini samarasini beradi hamda butun respublika bo'ylab Barkamol avlod bolalari festivaliga start berilgan. Bu har bitta oyda bittadan viloyatda tashkil etiladi va bunga har bitta o'sha viloyatdan 30 mingdan ortiq bolalarni qamrab oladi va albatta quvonarlisi buning ichida sport yo'nalishi ham mavjud va bunda sport yo'nalishida shaxmat demak sport turi tanlab olingan va bu ham albatta o'zini natijasini beradi. To'garak a'zolarimiz doimiy ravishda jahon arenalarida yurtimiz bayrog'ini ko'klarga ko'tarib kelishmoqda. Jumladan 2024-yil boshlanishidan qaraydigan bo'lsak, 194 dan ziyod xalqaro tanlovlarda 865 dan ziyod to'garak a'zolarimiz ishtirok etgan bo'lsa, ularni aynan 250 nafari aynan sport yo'nalishidagi to'garak a'zolarimiz hisoblanadi. Ya'ni bularda birinchi o'rin sohiblari 223 nafarni tashkil etadi. Ikkinchi o'rinda esa 161 nafar. Uchinchi o'rinda esa 163 nafar o'quvchilarimiz, to'garak a'zolarimiz qo'lga kiritishgan. Va yana bir narsani aytishim kerakki, 29 nafari Grand Prix va 36 nafari oliy o'rinlarni qo'lga kiritib kelishmoqda. Juda ham yaxshi, albatta bu quvonarli hol. Bolalarning jismonan sog'lom, aqlan yetuk etib tarbiyalanishida albatta sportning o'rni haqida bir qator muhim ma'lumotlar aytildi. Shu o'rinda yana bir jihatga e'tiboringizni qaratmoqchi edim. Professional sport. Yurtimiz farzandlari sportning bir qator turlari bo'yicha xalqaro musobaqalarda muvaffaqiyatli ishtirok etib, jahon bo'yicha katta g'alabalarni qo'lga kiritib kelmoqdilar va bunday natijalarni ko'rib xursand bo'lamiz. Masalan, aytaylik, bokschilarimiz, shaxmatchilarimiz, og'ir atletika, gimnastika kabi bir qator sport turlari bo'yicha chempionlarimizga o'rin bosarlar, ya'ni ularning izdoshlarini tayyorlash bo'yicha ishlar qanday yo'lga qo'yilgan? Albatta, ommaviy sport bilan birgalikda professional sportni ham rivojlantirish bizning maqsadlarimiz hisoblanadi. Nega desangiz, professional sportchi albatta bu yurtni bayrog'ini yurtimizda dunyoga tanitadi. Hech narsa yo'qki, sportdagi dunyoga mamlakatni mashhur qila olmaydi sportdagi. Nega desangiz, har bitta yutug'i, har bitta medal taqqandan keyin bayrog'imiz xirpirab, davlat madhiyamiz yangilaganda bu albatta juda katta yutuq deb bilamiz. Mana sportchilar yelkasida bayrog'ini ko'tarib olib ring atrofida, shu o'zini maydon atrofida aylanadi. Shularda mana maqsad qilib mana bizani mana Toshkent shahrida boks bo'yicha Bahodir Jalolov mahorat maktabi, Aksan Chusaitina maktabini ularga, ya'ni ular baribir qachonlar sportni yakunlaydi, tugatadi. Ularga albatta o'rinbosar kerak. Shu o'rinbosarlar tayyorlash mana shu boks bo'yicha dunyoda hozir birinchi raqamli jamoaga aylandik. Biz hamma sportda berdik, mana Olimpiya o'yinlari, jahon chempionatlarida
bokschilarimiz yuqori natijaga erishib bo'ldi. Endi shu erishgan natijadan shurorishga haqqimiz yo'q. Shu albatta ularga munosib zaxira kerak va munosib zaxira uchun bizda barcha sharoit yetarli. Shu boks deymiz ham, futbol deymiz ham, mana futbolchilarimiz ham mana tarixda birinchi marta olimpiadaga yo'llanma olishdi. Shu yili mini futbol bo'yicha jahon chempionati bo'lib o'tadi. Mana kuni kecha Registon maydonida shuni qura tashlash marosimi yuqori saviyada bo'lib o'tdi. Bu ham ochiq joyda Registon maydonida bo'lib o'tdi. Albatta hukumatimiz tomonidan sportga umuman professional sport juda katta e'tibor, juda katta mablag'lar ajratilyapti. Bu bunga yarasha bizning sportchilar ham munosib qatnashib kelishmoqda va ularning o'rniga men sport maktablarimizda ham mana futbol mahorat maktablarida ham yaxshi sport chiqarish uchun barcha sharoitlar yetarli. Murabbiylar ham o'z vaqtida malakasini oshirib, mana jahon standart javob beradigan seminarlarda qatnashib kelishmoqda. O'ylaymanki, bu maqsadlar kelajakda o'z mevasini beradi. Bitta jihatga alohida e'tibor berishimiz kerak, chunki professional sportchi tayyorlash degan masala bu alohida mavzu. Chunki aynan ommaviy sport orqali sport maktabiga jalb qilish bu oddiy voqelik bo'lishi mumkin, chunki bolani qiziqishiga intilishiga qarab turib, lekin ana undan keyin jalb qilingan bolani tarbiyalash bu murabbiy o'sha bolaga umrini borini beradi. Qanchalik u umrini borini beradiki, o'sha orqali u o'sha boladan o'zidan emas, balki boladan natija kutadi. Bu shu orqali sekin asterik bilan professional sportga kirib boradi. Ikkinchi tomoni, bugungi kunda raqamlarga e'tibor beradigan bo'lsak, 256 ta sport maktablari tuman shaharlarda faoliyat olib bormoqda. Va undan tashqari ixtisoslashgan sport maktablari. Har birta viloyatda Nukus shahrida alohida olimpiya va paralimpiya sport turlariga tayyorlash markazlari faoliyat olib boradi. Va respublika oliy mahorat sport maktablari bor. Oliy mahorat maktablari faoliyat olib bormoqda va hamda qo'shimcha ravishda aytishimiz bo'ladiki, mahorat maktablari hozirgi Bahodirjon aytib o'tdilar. Bahodir Jalolov maktabi, Aksana Chusavitina mahorat maktabi kabi alohida mahorat maktablari ham bugungi kunda faoliyat olib bormoqda. Bular bosqich va bosqich ketma-ketlikda aynan professional sportchilarni tayyorlash, ya'ni sport maktabi dastlabki davrda umumiy va maxsus jismoniy tayyorgarlik jarayonlari hamda sportning o'sha sport turlari bo'yicha alohida tayyorgarlik jarayonlarining dastlabki elementlarini boshlab bersa, keyinchalik bu sekin-astalik bilan murakkab jarayonga o'tadi. Va murakkab jarayon orqali sekin-astalik bilan sportchi yoshlar tayyorlanadi, professional sportchilar tayyorlanadi. Hamda e'tibor berishimiz kerak bo'lgan jihati, professional sportga kirib kelgan o'sha sportchilarni, demak, keyinchalik uni kelajagini ta'minlash yoki ularni asrash va avaylash. Chunki sportchining bitta sport musobaqasida jarohat olishi uning taqdirini ham o'zgartirib yuborishi mumkin. Bu ham murakkab masala. Bu ham alohida bitta muammo. Shuning uchun ham aynan bugungi kunda mamlakatimizda sportchilarni tayyorlash tizimiga alohida urg'u berilmoqda. Ularni har bir bosqichda, masalan, boya bitta fikr bo'lib o'tdi, tibbiy ko'rikdan o'tkazish degan. Har bitta sport maktabida shifokor faoliyat olib boradi. Shifokor nima uchun xizmat qiladi? Aynan bolalardagi o'zgarishlar va hokazolar, sport musobaqalar jarayonidagi, tayyorgarlik jarayonidagi yoki o'sha treningovka jarayonidagi jarayonlarni kuzatib borish uchun faoliyat olib boradi. Yuqoridagi fikrlarga 100% qo'shilaman. Professional sport bu alohida sport, u juda ham katta mashaqqat, birgalikdagi kuch, ya'ni nafaqat sport ta'lim muassasalari, sport federatsiyalarimiz, sport vazirligi, malakali trenerlarimiz, ya'ni bolani birinchi sportga jalb etgan murabbiy, u keyingi bosqichda boshqa murabbiyga sportchisini berishga to'g'ri keladi. Chunki bilamiz, bolalarimizni sportga borganda trenerga o'zini ota-onasiga o'rgangandek o'rganishadi. Ya'ni bola aynan bitta sport turini egallaganda mashg'ulot davomida treneri bilan butun hayotini, ya'ni yoshligini, xursandchilik onlarini, g'alaba onlarini, mag'lubiyat onlarini boshdan kechirishadi. Aynan shu jihatdan ular bir-biriga chambarchas bog'lanib qoladi. Keyingi bosqichdagi trenerimiz, murabbiylarimiz u sportchilarni qabul qilib olganda aynan bolani psixologik jihatdan qabul qilishga, uni o'sib kelayotgan darajasidan yana ham yuqori marralarga ko'tara olishi bu juda katta mahorat talab etadi. Bundan tashqari sport mana hozirgi kunda
xalqaro musobaqada juda ham ko'p sportchilarimiz yuqori marralarni egallab kelishmoqda. Parij 2024 o'yinlariga bugungi kunda 50 ta litsenziantlarimiz bor. Paralimpiya sport turlari bo'yicha 40 dan ortiq hozirgi kunda sportchilarimiz litsenziyani qo'lga kiritishdi, lekin mavsum hali davom etmoqda. Va yana bir quvonarli hol shuki, mamlakatimizda aynan sportga davlat rahbari tomonidan e'tibor berilishi bu juda ham katta bizga ilhom bag'ishlaydi. Mana dzyudo bo'yicha jahon chempionatlarida, mana futbol bo'yicha jahon chempionatlarida, mana yoshlarimiz o'rtasida bo'lgan jahon kuboklarida aynan bularda davlat rahbarini o'sha o'yinlar jarayonida, ya'ni boshidan oxirigacha ishtirok etishi bu yoshlarimizga yana ham ruh bag'ishlaydi. Ayniqsa ularni g'alabadan keyingi mukofotlar, rag'batlar, ular bo'yicha g'amxo'rliklar, trenerlari bo'yicha ularni rag'batlantirilishi aynan bugungi kunda sportimizga nafaqat milliy, balki xalqaro darajada o'zini o'rnini topishga zamin bo'ladi desam bo'lg'a bo'lmaydi. Albatta, professional sportga yoshlarimizni kirib kelishida aynan respublikamizda bolalar, o'smirlar o'rtasida muntazam ravishda o'tkazib kelinayotgan sport musobaqalarining o'rni katta. Keling, hozir uning ahamiyati haqida ham gaplashsak, suhbatimizni mana shu jihatga e'tibor qaratgan holda davom ettirsak. Marhamat, Bahodir aka. Albatta, avvalo sport kirib kelayotganda har bitta sportchi bor ommaviy sportdan boshlaydi. Ommaviy sport mana bizani hozirgi kunda sportda yuqori natijaga erishgan sportchilar Bahodir Jalol deymizmi yoki futbol bo'yicha shu Abbos Fadullayev deymizmi? Qachonlardir ular shu ommaviy sportga, ommaviy sport musobaqasiga kirib kelib, o'zini ko'rsatib, keyingi darajaga erishgan. Har bitta sportchi ham musobaqadan musobaqaga shakllanib, musobaqadan musobaqaga musobaqada o'zini tajribasiga orttirib, ma'lum bir darajaga yetadi. O'ylaymanki, bu ushbu musobaqalar O'zbekistonda ham to'g'ri yo'lga qo'yilgan. O'zbekiston chempionatlari, O'zbekiston kuboklari va xalqaro musobaqalar buni dalildir. Mana shu musobaqalarda bizning sportchilarimiz muntazam qatnashib kelib, muntazam ravishda yutuqlarga erishib kelishmoqda. O'zbekiston Respublikasi chempionatlari va kuboklari sport turlari bo'yicha o'tkazilganda, bu asosan musobaqalarning vazifasi sport turlari bo'yicha milliy terma jamoalarimiz va zaxiralarini shakllantirishda ko'makchi vazifani bajaradi. Chunki mahalladan tortib respublikacha o'tkaziladigan har bitta jarayonda bu sportchilarimizni saralash bosqichi. Chunki har bitta etapda birinchi, ikkinchi o'rin, shohsupali o'rinlarni egallagan sportchilarimiz keyingi bosqichga o'tkaziladi va shu tariqa respublika bosqichidagi sportchilarimiz aynan terma jamoa tarkibiga ro'yxatdan o'tkaziladi va aynan shu sportchilarimiz xalqaro musobaqalarda O'zbekiston bayrog'ini va O'zbekiston sha'nini himoya qiladilar. Rahmat. Sanjar aka, marhamat. Xo'p, aynan O'zbekistonda tashkil qilinayotgan, umuman bugun mamlakatimizda tashkil qilinayotgan musobaqalar va aynan ommaviy sport musobaqalari doirasida bittasini aytib o'tishimiz kerak. Biz bir necha bor to'xtalib o'tdik, lekin bu yilgi jarayonda biz mavzuni boshlagan sog'lom turmush tarzida aynan yoshlarni sportga keng jalb qilish masalasida bugungi kunda ommaviy sport musobaqalari faqat mahalla yoshlari o'rtasida emas. Masalan, mahalla yoshlari o'rtasida o'sha 12 ta sport turi yoki Beshtashabbus paralimpiadasi doirasida 5 ta sport turi doirasida o'tkazilayotgan bo'lsa, ikkinchi tomondan umumta'lim maktab o'quvchilari bor bizda. Chunki bugungi kunda mamlakatimizda 6 milliondan ziyod bo'lgan maktab o'quvchilari mavjud. Umumta'lim maktab o'quvchilari o'rtasida musobaqalar tashkil qilinadi. Bu o'z navbatida yo'nalishlar va yoshlar doirasida, ya'ni qanday? Masalan, 1-4 sinf o'quvchilari o'rtasida quvnoq startlar bor. Quvnoq startlar, bilasizlar, o'sha sportning dastlabki elementlari, gimnastrada element, gimnastika elementlari va hokazolarni o'z ichiga olgan musobaqa sifatida ko'rsatiladi. Ikkinchidan, yuqori sinf, 5 sinfdan 11 sinfgacha bo'lgan o'quvchilar o'rtasida har bittasini yosh toifasiga qarab turib, shaxmat, shashka, stol tennisi, voleybol, futbol kabi sport turlaridan musobaqalar tashkil qilinadi. Endi bu ikkinchi yo'nalish bo'lsa, uchinchi yo'nalish bu aynan bugungi kunda mamlakatimizda professional ta'lim muassasalari mavjud. Bilamizki, aynan unda ham juda ham ko'pchilik yoshlar qamrab olingan. Aynan professional ta'lim muassasalari o'rtasida ham alohida sport musobaqalari bosqichlar kesimida. Misol uchun tuman shahar bosqichi,
hududiy bosqich va respublika final bosqichi kabi turli xil shakllarda hamda 4-chi yo'nalish bizda oliy ta'lim muassasalari talabalari o'rtasida. Oliy ta'lim muassasalari bilamiz, bugungi kunda mamlakatimizda 200 dan ziyod bo'lgan, 210 dan ziyod bo'lgan oliy ta'lim muassasalari faoliyat olib boradi. Va o'z navbatida oliy ta'lim muassasalari 1 million 200 mingdan ziyod bo'lgan talabalardan iborat. Yoshlardan iborat. Bu yoshlar o'rtasida ham biz bugungi kunda talabalar ligasi musobaqalari birinchi navbatda bor. Ya'ni sport turlari bo'yicha va sport turlari bo'yicha 5 tashabbus olimpiadasi doirasida ommaviy sport musobaqalari tashkil qilinadi. Nima uchun? Chunki ularda ham bo'sh vaqti bor. Ularni ham biz bugungi kunda sog'lom turmush tarziga keng jalb qilish va o'z navbatida ushbu yoshlar o'rtasida yangi sportchilarni saralab olish, seleksiya qilish, tanlash, saralash va hokazo maqsadlar doirasida bugungi kunda ommaviy sport musobaqalari tashkil qilinyapti va o'tkazilmoqda. Va eng muhim masalalardan bittasi bizda jamiyatimiz faqat yoshlarda emas, balkim yosh kattalar, ishchi xodimlar, xizmatchilardan ham iborat. Aynan shu nuqtai nazardan bugungi kunda idora va tashkilotlarda xizmat qilayotgan xodimlar o'rtasida ommaviy sport musobaqalarini o'tkazish alohida mavzu hisoblanadi. Chunki ularda ham masalan xonada o'tirib ishlaydigan idora tashkilot xodimlari bor. Masalan, bank xodimlari juda ham ko'pchiligi idorada o'tiradi, xizmat qiladi. Yoki boshqa soha xodimlari ham aytishimiz mumkin. Bularda kelib chiqadigan turli xil bitta joyda o'tirgandan so'ng nimalar bor? Kasalliklar, boshqalar, vazn ortishi va hokazo. Bunday holatlarni oldini olish maqsadida bugungi kunda eng ommaviy narsa bu sportga jalb qilish ularni. Aynan shu nuqtai nazarda ham idora va tashkilotlarda xizmat qilayotgan xodimlar o'rtasida alohida sport musobaqalarini tashkil etish va o'tkazish tizimi ishlab chiqilganki, bu ham aynan joriy yildan boshlab turib oktyabr oyidan boshlab bu idora tashkilotlar xodimlari o'rtasida sport musobaqalari tashkil etiladi va o'tkaziladi. U ham o'sha tuman shahardan boshlaymiz. Tepadan boshlamaymiz, pastdan boshlaymiz. Aynan o'sha eng pastki quyidagi tizimda faoliyat olib borayotgan idora tashkilotlar xodimlarini boshlab turib musobaqalarga jalb qilish orqali ularda sog'lom turmush tarziga faollikni oshirish, sportga ishtiyoqni oshirish yoki o'sha bo'sh vaqtini mazmunli tashkil qilish va hokazo maqsadlarda amalga oshirish ko'zda tutilmoqda. Rahmat, javob uchun. Respublikamizda mavjud futbol maktablari, ularda yaratilgan sharoitlar, mazkur maktab o'quvchilari uchun imkoniyatlar umuman olganda bolalarni o'sha futbolga qiziqtirish bo'yicha olib borilayotgan ishlar, belgilangan vazifalar haqida ma'lumotlaringiz va munosabatlaringizni bildirsangiz. Davlatimiz rahbarining 2023 yil 8 aprelda qabul qilingan ommaviy va professional futbolni har tomonlama rivojlantirishning qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror qabul qilingan. Aynan ushbu qaror bilan mamlakatimizda bugungi kunda eng ommabop sport turi futbolni rivojlantirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Chunki futbol bu alohida jamiyatdagi o'ziga ishtiyoqmand qilib olgan yoshlarni, faqat yoshlarni emas, aholining keng qatlamlarini o'ziga jalb qiladi. Aynan shu nuqtai nazardan ham bugungi kunda futbolga alohida e'tibor qaratilmoqda. Shu nuqtai nazardan ommaviy futbol yoki maktablarda futbol va o'z navbatda talabalar ligasi doirasidagi futbol musobaqalari bugungi kunda mamlakatimizda juda ham keng doirada o'tkazilmoqda. Va bilamizki, futbol bo'yicha mamlakatimizda tashkil etilayotgan professional futbol ligasi bu alohida yo'nalishda tashkil etilmoqda. Bizning asosiy maqsad bu qaror orqali mamlakatimizdagi ommaviy futbolni yanada rivojlantirish va shu orqali professional futbolchilarni tayyorlash, saralab olish, seleksiya qilish va shu orqali biz aynan bugungi kunda mamlakatimiz futbolni jahon arenasiga ko'tara oladigan yoshlarni tarbiyalash. Chunki sportchini tayyorlash bu bugungi kun uchun emas, bu kelajak uchun albatta. Kelajak xizmat qilishi uchungina aynan bugungi kunda juda ham katta darajadagi mana shunday sportchilarni tayyorlash masalasiga alohida e'tibor qaratilmoqda. Misol uchun fikrimizni bitta narsa keltirib o'taylik. Bahodir Jalolov mahorat maktabi yoki bo'lmasa Maqsana Chusavitina mahorat maktablarini keltirib o'tgan bo'lsak, aynan ushbu mahorat maktablari 2022 yilda prezident qarori bilan tashkil qilinganligi va unda bugungi kunda 5-11 sinf bolalar o'qiyotgan bo'lsa, ular o'z navbatida shu bugungacha ma'lum bir natijalarni ko'rsatdi. Masalan, respublika miqyosidagi musobaqalarda yoki xalqaro miqyosdagi musobaqalarda ular bugungi kunda natijalar ko'rsatmoqdaki, bu kelajakda albatta o'sha
Aksanat Chusavitni izdoshlarini yoki Bahodir Jalolovning boks bo'yicha izdoshlarini tarbiyalab, shakllantirishga xizmat qilishi shubhasizdir. Futbol mavzu ham juda katta mavzu. Nimaga desangiz, bu futbol millionlar o'yini. Mana besh tashabbus Olimpiada musobaqalari doirasida gaplashib o'tdik. Ushbu musobaqalarga ham futbol musobaqalar ham kiradi. Bu mana davlat xizmati kubogi. Futbol, mini futbol va mini futbol bo'yicha ayollar futboli musobaqalari tashkil qilinmoqda. Bu musobaqalar ham 5 bosqichda mahalla, tuman, shahar va respublika miqyosida tashkil qilinmoqda. Ushbu musobaqalarda 545 ming sportchi yoshlarimiz ro'yxatdan o'tdi. Hozirgi kungacha 320 mingdan ortiq yoshlarimiz ushbu sport turiga jalb qilinib, qatnashib, mana Toshkent shahar bosqichiga tayyorgarlik ko'rilyapti. Ushbu musobaqalarda yana shahar bosqichi va respublika bosqichlari bo'lib o'tadi. Ushbu musobaqalar ham har yili qiziqarli bo'lib o'tmoqda. Nega desangiz, ushbu musobaqalarda futbol murabbiylari ham shu Oliy Liga diqqatini tortgan futbol murabbiylari, mana Mirjalol Qosimov Olmaliq futbol klubida murabbiy, ushbu murabbiy ham o'tgan yilgi mavsumda bitta o'yinchini o'z jamoasiga jalb qildi. Shu iqtidorini sezib qolib jalb qildi. Bu ham yutug'imiz, albatta bu ommaviy sportdan qatnashib bu yuqori professional futbol klubi bilan shartnoma imzoladi. Bu ham bizning yutug'imiz va avvalambor bu yoshlarimizni soni qatnashayotgan, xohish bildirayotgan yoshlarimiz soni yildan yilga o'sib bormoqda va g'olib bo'lgan sportchilarga tuman bosqichidan, shahar va respublika bosqichidan juda katta sovg'alar berib, ularni qiziqtirib, o'ylaymanki, bu musobaqalarimiz yoshlarimizda butun umr esda qoladigan musobaqa bo'lib o'tmoqda. Va undan tashqari mana Toshkent shahrida futbol akademiyasi o'z ish faoliyatini olib boradi. Ushbu maktabda ham terma jamoada o'ynayotgan yoshlarni jalb qilmoqda. Mana milliy terma jamoamiz darvozaboni O'tkir Yusupov ham ushbu maktabda tasdiqlangan va bunaqa yoshlarni ko'p keltirishimiz mumkin albatta. Futbolni O'zbekistonda shiddat bilan o'sib borishini yana bir yorqin misoli mana tarixiy voqea bu yil Parij 2024 Olimpiada o'yiniga birinchi litsenziyalarimiz, ya'ni yosh futbolistlarimizdan iborat terma jamoamiz umid qilamanki, qilamizki, ya'ni O'zbekiston aholisi bu mavsumni juda ham intizorlik bilan kutyapmiz, ya'ni ushbu Olimpiadada muvaffaqiyatli ishtirok etib, sportchilarimiz sovrindor bo'lishadi degan umiddamiz. Rahmat. Ko'rsatuvimiz tobora o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Shuni inobatga olgan holda mavzuga doir xulosaviy fikrlaringiz bo'lsa, marhamat. Albatta. Demak, qo'shimcha qilib aytib o'tishim kerakki, Barkamol avlod bolalar maktablarida yozda aynan hozir bolalarni, o'quvchi yoshlarni ta'til davri va bunda alohida reja asosida, demak, 72 soatlik mashg'ulotlar jadvali ishlab chiqiladi va bunda biz bolajonlar sizlarni kutyapmiz. Bemalol mana shu to'garaklarga, sport to'garaklariga, shaxmat, shashka, gimnastika, mana shunday sport to'garaklariga albatta tashrif buyurishingiz mumkin va yana bitta narsani aytib o'tishim kerakki, bolalar bular yoshlar plastilin. Biz ularni qanday yo'naltirsak, murabbiylar, pedagog xodimlar, ota-onalar, biz ularni to'g'ri yo'naltirsak, to'g'ri, demak, yo'l ko'rsata olsak, albatta ular yurtimizni, vatanimizni, demak, dovrug'ini ko'taradigan, bayrog'imizni baland ko'taradigan albatta yoshlar yetishib chiqadi. Va yana sportchilar yetishib chiqadi. Yana bitta qo'shimcha, sog'lom turmush tarzini bu biz oiladan boshlaymiz. Oiladan, demak, shakllantiramiz. Shuning uchun faqat o'quvchi yoshlar emas, ota-onalar, demak, bizlar ham bolalarga o'rnak bo'lib, o'sha jismoniy tarbiya bilan ozroq bo'lsa-da shug'ullanib, sog'lom turmush tarzini, demak, targ'ib qilishimiz lozim. Jismoniy tarbiya va sportni asosiy maqsadi bu yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash. Aynan bu yoshlarimizni sport bilan shug'ullanishlari uchun bugungi kunda nafaqat yurtimizda, har bir mahallalarimizda barcha shart-sharoitlar yetarli. Malakali mutaxassislarimiz, trenerlarimiz sohaga jalb qilingan, ota-onalarimiz farzandlarini ishonchli qo'llarga bemalol mashg'ulot jarayonida topshirishlari mumkin va mashg'ulotlarimizda barcha to'garaklarimiz mutlaqo bepul tarzda tashkil etilgan va yozgi mavsumda farzandlarimizni vaqtlarini mazmunli, unumli va samarali o'tkazish maqsadida yoz mavsumiga tayyorgarlik ko'rilgan, ya'ni mashg'ulotlarimizni havo haroratini hisobga olgan holda kunning birinchi yarmi va kechki kunning ikkinchi yarmi kechki vaqtlarimizda tashkil etilgan
sport mashg'ulotlarimizga tuman kesimlarida murojaat qiling, to'garaklarimizga yozing va sport bilan shug'ullanib sog'lom bo'ling. Albatta, ushbu maslahatlaringiz qaysidir ma'noda o'sha tomoshabinlarimizga juda ham katta foyda bo'ldi degan umiddamiz. Bizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetib keldi. Vaqt ajratib studiyamizga kelganingiz uchun qiziqarli, asosli va albatta dolzarb bo'lgan fikrlaringiz bilan ko'rsatuvimizda ishtirok etganingiz uchun kattakon rahmat. Studiyamizda yana bir bora sizlarni xush ko'rdik. Bugungi kunda yurtimizda bolalar sportini rivojlantirish davlat siyosati darajasiga ko'tarildi. Albatta, bundan ko'zlangan ezgu maqsad jamiyatda har jihatdan sog'lom va faol avlodni shakllantirish. Bolalar sportini bundan buyon ham rivojlantirish, hududlarda turli mahorat maktablari faoliyatini yo'lga qo'yish, yangi sport majmualarini barpo etish orqali ertamizning munosib egalarini kamolga yetkazamiz. Mavzuni keyingi ko'rsatuvlarimizda ham davom ettiramiz. Hozircha xayr, yana ko'rishguncha.